mamlakatimizda yashil makon umummilliy loyihasi doirasida kuzgi ko'chat ekish ishlari qizg'in davom etmoqda sirdaryo viloyat adliya boshqarmasi hamda quyi tizimlari xodimlari ham ko'chat ekib hududlarni obod qilish harakatida yeng shimardilar guliston shahrining mirzoobod tumani bilan chegaradosh hududidan ajratilgan salkam 2 gektar yer maydonida adliya bog'i tashkil qilindi ilgari bo'shayotgan yu katta e to'rt yo'l yoqasidan ikki gektardan oshiq yer maydon tanladik mutaxassislarni maslahati yashil makon loyihalash institutini tegishli xulosalar bilan olib shu joyda ekish ertaga unib o'saydigan ko'chatlar manzarali va mevali daraxtlar tanlab olindi va butun jamoamiz bugun ko'chat ekish ishlarini amalga oshirmoqdamiz bundan ko'zlangan asosiy maqsad shu mamlakatimizda va keyingi yillarda iqlim o'zgarishida ekologik holatni yanada yaxshilanishi toza havo shu maqsadda adliya organlari ham bu aksiyadan o'zlari jambozlik bilan qatnashmoqda bugun yerga qadalgan har bir nihol kun kelib katta daraxtga aylangach uning soyasi yu mevasidan katta yu kichik birdek bahramand bo'ladi eng muhimi olayotgan nafasimiz atrof muhit musaffoligi ta'minlanadi adliya xodimlari ana shu yagona maqsad yo'lida birlashdilar ayniqsa hasharda yoshlar ibrat namunasini ko'rsatishdi işte. Jamoamizning asosiy qismini yoshlar tashkil qiladi va ve... biz hozir shijoat bilan mana shu adliya bog'ini tashkil qilish uchun o'z hissamizni qo'shishga harakat qilyapmiz ko'chatlarni ekish jarayonida ustozlarimizdan tegishli maslahatlarni so'rab ularni demak birgalikda ustozlarimiz bilan ekyapmiz kayfiyatlarimiz juda ham a'lo salkam 2 gektarlik adliya bog'iga shu kuni hashar yo'li bilan 2000 ming tupga yaqin mevali va manzarali daraxt ko'chatlari o'tqazildi ularning parvarishiga mas'ullar biriktirildi xalqimizda azaldan hashar elga yashir degan naql bor shunga amal qilgan holda mana yosh kattalar ham yosh kichinarlam hammasi hammamiz birgalikda hamjihat bo'lib ko'chatlar ekyapmiz bu ko'chatlarni kelgusida unib ketishini ularni kutganimizdek hosil berishini uchun parvarish qilishni ham davom ettiramiz darhaqiqat har bir nihol mehr bilan parvarishlansagina u bo'y ko'rsatadi ulkan daraxtga aylanib mehrga yarasha mehr bilan javob qaytaradi yashil makon umummilliy loyihasi doirasidagi xayrli yumushlar ham atrof muhit musaffoligini ta'minlashdek ezgu ishlarga qaratilganligi bilan ahamiyatlidir mamlakatimizda yashil makon umummilliy loyihasi doirasida kuzgi ko'cha ekish ishlari qizg'in davom etmoqda ushbu jarayonda sirdaryo viloyati ekologiya atrof muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi boshqarmasi xodimlari ham faol ishtirok etib yashil tabiat rivojiga munosib hissa qo'shishmoqda Mirzobod tumanida ham loyiha doirasida yashil maydonlarni barpo etish bog'rog' va ko'kalamzor maskanlarni ko'paytirishning aniq rejalari belgilanib izchil ishlar amalga oshirilmoqda ana shunday tadbirlardan biri sirdaryo viloyati ekologiya boshqarmasi tomonidan xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan m 39 avtomobil yo'lining Mirzobod tumani do'ngariq mahallasi hududidan o'tgan qismida jami 4000 dona terak qayrig'och yasin kabi manzarali daraxt ko'chatlari ekildi ushbu tadbir davomida 4,5 mingga yaqin manzarali daraxt ko'chatlari ekildi mazkur tadbirlar hozirda barcha viloyat kesimida joylarda tashkil qilinmoqda ma'lumot uchun aytish joizki viloyatimizda uh, mazkur ikki ming yigirma uchinchi yil kuz mavsumida olti million o'n bir mingta ko'chat ekilishi rejalashtirilgan bo'lib hozirda uh, mazkur rejaning ya'ni yigirma besh foizdan oshdi erta tongdan boshlangan hasharda ekilgan daraxtlarni sug'orish ishlari ham olib borilmoqda e'tiborlisi xodimlar o'z maydonlardagi daraxtlarni parvarishlab muntazam ravishda agrotexnik tadbirlarni ham o'tkazib kelishmoqda ushbu tadbirda mahalla faollari hamda sirdaryo yo'l ko'kalam davlat unitar korxonasi xodimlari ham faol ishtirok etishdi